Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün katta assortimentdagi birinchi filialdagi zo'r chegimalarni sizlarga taqdim etaman. Xudo xolasa videoda boshda flagmanlarga arzon narxlarda, iPhone'larga arzon narxlarda qo'yib berishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman sizlar uchun va yangi smartfonlarga zo'r chegimalar qilib beraman va birinchi bo'lib shu chegimalardan sizlarga boshlamoqchiman. Eksklyuziv chegimalarni kutib olinglar. Xo'p. iPhone 13 Pro 509 dollarga A holatdagisi, A plus holatdagisi 530 dollarga. Eng tiniq sastaynadi. iPhone 14 Pro ning muxlislari nihoyatda ko'p. 14 Pro ni qaranglar, 256, 89 yonkisida narxini sizlarga 675 dollarga yangi deb sastaynadi. Va sizlar uchun xo'p, 256 GB 91%li mana, zo'r sastaynadi. Purple rangda va narxini sizlarga 689 dollarga beraman. Yana bu 128.97%si bu 709 dollarga. Deyarli ishlamagan yangi smartfon. Va sizlarga hozirgi paytdagi kompaktli modellar ichida nomer 1 bo'lgan bu S24. O'zim orzu qilaman bu telefonni olishga, mana qaranglar, vaqti cho'tki. Hozir men o'zimda ikkita iPhone'lik uchun, uchinchi telefonga ehtiyoj yo'qligi uchun imkoniyat qilolmayapman, lekin borku aniq olardim S24 aynan shu rangidan. Bu noyob titanium grey rangi. Narxini sizlarga chegirma qilgan holatda 550 dollarga qilib beraman. 850 ga olgan yaxshimi yoki 550 ga, deyarli yangisini olgan yaxshimi? Albatta shuni olganlaring yaxshi. Endi A55 5G xuddi shu bilan bir xil dizaynga ega bo'lgan premium segmentdagi bu smartfonni 350 ga olgan yaxshimi yoki da buni 250 ga olgan yaxshimi? Albatta buni 250 ga olgan yaxshi. 250 dollarga xuddi yangi deb sastaynadi. Infinix Hot 30i 70 dollarga shunaqangi kuchli 4 plus 4 RAM 8GB 128 GB'li xotiraga ega. iPhone SE 2020'larda chegirma qilishda davom etamiz. 115 dollarga iPhone 8 narxida B plus holatdagi iPhone SE 2020. 125 dollarga idea asosida B plus holatda 64-77%lisini 125 dollarga beraman. iPhone 11'larimiz bor. iPhone 11 220 dollarga B plus holatda. Mana shu yerda sal petnocha borligi hisobiga B plus ga o'tadi, lekin telefon sastaynasi cho'tki sastaynadi. iPhone 11 Pro da 229 dollarga iPhone XS ta narxida. Faqatgina hech qanaqangi ayb yo'q, ekran stiklo qo'yilgan xolos. Boshqa hech qanaqa ayb yo'q. iPhone 12 Pro larimiz bor. 128, ikkalasi ham 78% batareya, mana 259, 265 dollarni tashkil etadi narxlari. Sastaynasi vaqti cho'tki sastaynadi. iPhone 11 Pro ideal so'raganlarga mana 250 dollar qilib beraman A plus holatda. Xo'p, hurmatli obunachilar, 13 Pro so'raganlarga yaxshi sastanda 500 dollarga ham bog'ida xolasi. A53larimiz bor, 170 dollarga. Hurmatli obunachilar, 165 dollar qilib beraman, zo'r sastanda 53imiz bor. A32 ta sim kartasi so'raganlarga cho'tki sastanda 103 dollarga. Redmi 13C smartfonda 99 dollar evaziga shunaqangi 128 tali zo'r smartfon tavsiya etaman sizlarga. Redmi Note 11 da 95 dollar evaziga taklif etaman. Note 11 Pro 125 dollarga 8GB 128 tali ideal sastanda Note 11 Pro hammani ishonchini qozongan 120 Hz'li AMOLED displeyga ega bo'lgan bu premium segmentdagi smartfonlarda eng qulay narxlarni sizlarga taklif etaman. Va bizda Redmi Note 13 Pro chegirma narxida 240 dollarga 8256lisini qilib beraman. Bunaqa narxlar faqatgina House Mobile magazinlarida bo'ladi. Va iPhone 15 Pro Max'larni qaranglar, eksklyuziv chegirmada kutib olinglar. Qora ranglarini 1160 dollardan 1180 dollardan natural titanium ranglari. Bular non active, eng tozasi. Bular aktivi ham arzonroq va 15 Pro larimiz ham bor mana. Ideal sastanda. Yangi zapechatni mana. Bular narxlar qiziq bo'lsa, shunaqangi zo'r chegirma qilamiz. Xudo xolasa Telegram kanaliga joylab qo'yaman. Albatta kirib ko'rib, yangi iPhone olmoqchi bo'lganlar olinglar, vaqti chegirma narxlarda. iPhone'larimiz katta assortimenti mavjudligini eslatib o'taman va 12 Pro Max'larda ham mana xilit bor. 420-430'dan chiqadi. iPhone 14 Pro Max'larimiz esa 730-750 atrofida chiqadi. 11 Pro Max'lar, iPhone 15 Pro'larda ham mana 865 dollarga, iPhone XS'lar 180'dan 165'dan 190'gacha bor. 12 mini iPhone 11'lar,
Neyse 2020'ler. Ben bette budget kategoride smartphone'lar. Redmi 9C, Redmi 10C, 12 Lite. Şuna kanki arzonca budget kategoride telefonlar görüşünüz mümkün. Bu tarafta ise flagman telefonlarda kötü asortimentte. B+'dan tortup A+'ı geçe bu. Soğutlarda görsatıp koyacağım bu arada. Kötü asortimentte. Mana skitkani bomba. Hurmatli obunachilar, Galaxy Watch 4 smart soatlarini sizlarga 99 dollardan qilib beraman. Xitoy soatlari, rabochiy soatlari 100 dollar bo'ladi pastli. Original Galaxy Watchlar 400 dollar sotgan paytida. Bu albatta kichik bir narsa sizga katta bir imkoniyatni taqdim etadi. Siz sog'lig'ingiz haqida qayg'uradi va siz kutmagan ko'p imkoniyatlarga ega bo'lgan Watch 4 soatlarini eksklyuziv arzon narxda va ketidan Galaxy Buds 2lardan ham zo'r chegirma qilib beray. Albatta naushniksiz telefon ishlatish umuman tasavvur eta olmayman. Mana Galaxy Buds 2 ladi 140-150 dollarlik naushniklarni 70 dollardan qilib berishga tayyormiz. Bunaqangi chegirmalardan foydalanib qolinglar. House Mobile har doim sizlarni o'ylaydi va men bu telefonlarga e'tibor beringlar. Mana Note 20 Ultra lar 300dan 360 gacha bo'ladi A+lari. S22 Ultra lar 400dan 470 gacha bo'ladi. Ko'rib turganlar endi. S21 Ultra lar 340dan 370 gacha bo'ladi. S20 Ultra lar 230dan 300 gacha bo'ladi. A+ holatdagilari S23 Pluslarimiz narxi 520 dollar, S23 larimiz esa 520 dollar edi, chegirmada 440dan qilib beramiz. S20 Pluslarimiz narxiga keladigan bo'lsak, 195 dollardan 245 gacha bo'ladi. S22 Pluslarimiz esa 300 dollardan 350 gacha. S22lar esa 270 dollardan 315 dollargacha A+lari bor. S21larimiz narxi esa 185 dollardan 245 dollargacha. Endi 185-larchi usta ko'rgan bo'ladi. B pluslari bo'ladi. Endi mana sizlarga S21 pluslari narxini sizlarga 235 dollardan 270 dollargacha bo'ladi. S20larimiz ham bor. S20lar narxi 190 dollardan 215 dollargacha bo'ladi. Note 20, Note 10, Note 10 pluslar. Xudo xolasa bu smartfonlarda eng qulay narxlarda sizga House Mobile butun O'zbekiston bo'ylab oldindan to'lovlarsiz mutlaqo bepul o'tkazib beradi. Hozir katta partiyada tovarimiz keldi, lekin soat 8:20 bo'ldi. Hurmatli obunachilar, biz ish vaqtimiz uzib boshlandi. Narx do'konimizda operatorlar ishni boshlashgan. Xudo xolasa bugun kechga katta kanalimizga vahshi bomba skidkalar bilan yangi Apple tovarlarni qo'yamiz. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarning xizmatlaringizni qilganimizdan mamnunmiz. Salomat bo'linglar.